Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, bizni kuzatuvchilar. Bugungi videomiz yana avtomobillar haqida bo'ladi. Juda ko'p bizni kuzatuvchilar aka ko'proq avtomobillar haqida, narxlar haqida video qiling deyishganiga, yana bugun shu avtomobillarning narxlari haqida video qilamiz. Bizni videolarni kuzatib borayotganlar ko'pi izohlarda shu avtomobillarning egalarini nomerlari, manzillarini so'rashyapti. Agar sizlarga nomerlari yoki manzillari kerak bo'lsa, shu bugun Amerikada kanalimiz orqa tomoniga o'tib Instagram, Telegram kanallarımızga abone olup koysaylar, şu yerden yazsaylar, imkan kadar sizlerge şu manzillerini, numaralarını berişke hareket kılamız. Onda biz videonu başladık. Assalomu alaykum Bahodir aka, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Arman, keling. Yana kelyapmiz endi. Marhamat. Birinchi videodan keyin ko'p bizni kuzatuvchilar, obunachilar aka yana yangi avtomobillar haqida video qiling deydi. Shunga yangilari bo'lsa bir bugun ham obunachilarimizga, kuzatuvchilarga bitta yangi video qilaylik. Albatta. Birgalikda qilamiz. Yana bitta narsa, juda ko'p bizni kuzatuvchilar sizni nomeringizni so'rashyapti. Shu akaga aloqaga chiqsak bo'ladi, bizga ham avtomobil kerak edi deb. Amerika Qo'shma Shtatlaridagi Filadelfiya shahrida yashaydiganlar bor ekanda. Bemalol. Bemalol mana nomeringizni qo'ying. Kelishsinlar. Qo'limizdan kelgancha xizmat qilamiz. Bo'ldi, unda videoni boshlayveramizmi? Marhamat. Boshlaymiz. Bahodir aka, bugungi avtomobillar qaysilar endi? Bugungi ko'rsatilgan avtomobillarimizdan mana Toyota Prius. Bunisi Toyota Corolla. Mana bunisi ham Toyota Prius C. Bu kalta. Mana yana Toyota Prius. Mana bunisi ham Toyota Prius. Mana bu Hyundai Santa Fe. Mana bunisi Honda HR-V. Bugun ko'rsatgan mashinalarni mana shularni ko'rsatish mumkin. Bugungi avtomobillar 7 ta ekanda unda. Hozircha 7 ta, ha. Unda boshlaymizmi? Boshladik. Ketdik unda. Bahodir aka, birinchi avtomobilimiz shumi? Ha, birinchi avtomobilimiz mana Honda HR-V 2021-yil bu mashinamiz. Bu jiplarni klassiga kiradi. Crossover. Ko'rib turganingizdek, mashina 21-yil, juda kam yurgan. 20 ming bor yo'q probegi bor. Unda men bir qator arqalar bilan ko'rsatib boray-a. Bemalol. Hurmatli kuzatuvchilar, mana ko'rib turibsizlar, avtomobil yangidek turibdi. Endi bizni Captiva'lardan sal kichikroq bo'lsa kerak. Meni nazdimda. Endi sizlarga ichki salonni bir qator ko'rsatamiz. Bahodir aka, buni o'zingiz minib yuribsizmi, deyman? Ha, hozircha bu test drive o'tib, mashinamiz tayyor. Bu rangi oq, oq perlamutri. Ko'rib turganingizdek, mashina mana start stop. Mana yondiramiz. Monitorlari bor. Sport rejimi bor. Mana lepistoklar bu o'zi plus minus bo'lib o'tadi. Antizanos, palasa ushlaydigan funksiyalari bor. Mana kojini salon, mashina yangi holati ideal desangiz ham bo'ladi. Ha, ko'rintirdi yangiligi shundan. Luklari ham bor. Ha, mana luki ham bor. Crossover. Bu katta jip emas, lehkovoy avtomobil emas. Bu krossover o'rtacha garajskoy mashina, juda ekonomichni. Bu bizdagi haligi Chevrolet Captiva'dan kattami, kichkinami? Bu ancha kichikroq. Kichikroq? Ha. Unda bir qator motorlarni ham ko'rsatib olsa yaxshi bo'ladi. Bo'ldi, boshlaymiz. Mana ko'rib turibsizlar, motorlar ideal holatda, yangidek turibdi. Bahodir aka, endi buni motori necha? Buni motori obyomi 1.8. Keyin bu mashinamiz all wheel drive, ya'ni 4 baloni yuradi. Sovuq qishlarda ham bir joyga tiqilib qolish iloji yo'q, chiqib ketadi. 4 ta balon tortadi ekanda? 4 ta balon tortadi hammasi. Endi buni bizni eng qiziqtirgan joyida. Narximi? Narxi ham mayli hamda. Narxi 19 ming, lekin yana kelishtiramiz. Arzon joy bor. Mayli 20 ming yurgan. Mashinamiz 2021-yil. Hurmatli kuzatuvchilar, mana ko'rib turibsizlar, agar avtomobil yoqqan bo'lsa, Bahodir akamga bemalol kelib uchrab, test drive qilib, minib ko'rib, ustalaringizga ko'rsatib, keyin gaplashaverasizlar ekan narxini. Biz keyingi avtomobilga o'tamiz. Mana ikkinchi avtomobilimiz
Hyundai Santa Fe 2015 yil 163 000 yurgan mashinamiz. Ko'rib turganingizdek holati juda ham yaxshi. Hurmatli kuzatuvchilar, sizlarga bir qator ko'rsatib olay. Ko'ryapsizlar. Shu avtomobil endi ichki salonini ko'rsatamiz. Hurmatli kuzatuvchilar, mana ko'rib turibsizlar ichki ko'rinishi. Endi Bahodir aka buni bir tanishtirib olasiz endi. Bu mashinamiz ham ko'rib turganingizdek Hyundai Santa Fe Abion motori 2 2 turbo sport. Ko'rib turganingizdek mana start stop podagrev skameykalari bor. Mana YouTube USB podlari bor. Antizanos Eco Drive. Keyin 4 VD'ni o'chirish imkoniyati ham bor. 2 VD bo'lib yuradi. O'zingiz o'chirib yoqsangiz bo'ladi ekanda, ha? Xohlagan paytingizda, masalan, shaharda yurgan paytingizda 2 VD bilan yursangiz ham bo'ladi-da. Agar zo'r kelib qolganda, qish paytida yo biror nagruzka kelayotsa, to'rovni yondirsangiz bo'ladi. Hurmatli kuzatuvchilar, ko'ryapsizlar, salon kojinni top-toza turibdi. Sizlarga endi bir qator bagajni ko'rsatib boramiz. Mana ko'rib turibsizlar, bagaj tarafi ham top-toza turibdi. Bagaj juda katta. Abyomli salon. Damkrat, balonu kalit, zapaska, hamma narsasi komplektda bor. Endi bir motorni ham ko'rsatib olsa yaxshi bo'ladi, Bahodir aka. Mana ko'rib turibsizlar, agar uzoqroq yo'lga chiqadigan bo'lsanglar, kofe qo'ygan haligi kola pola qo'yib ichib ketgani ham, nima deydi, anaqa podstakanli deydimi, shunaqa narsalari ham bor ekan. Bu nima, Bahodir aka? Bu pardalari ham o'ziga bor. Zavodskoymi qo'yilganmi? Yo, bu zavodskoy. Bu luks, luks salonlarda shunaqa narsasi bor edi. O'zi bilan birga keladi. Ha, komplektda bor. Qiziqqanlar bo'lsa kelaveradi. Hurmatli kuzatuvchilar, mana ko'rib turibsizlar, motor turbo ekan, tozalangan turibdi. Buni 2 dedingizmi? Da. Bu motori 2 kublik turbo GDI motorlardan biri hisoblanadi. Uni yili necha? Yili 2015. 163 000 yurgan mashina. Narxi 8 000 dollar. 8 000 dollar. Mana ko'rib turibsizlar, agar qiziq bo'lsa, Bahodir akaga uchrasizlar. Biz keyingi avtomobilga o'tamiz. Mana 3-chi avtomobilimiz Toyota Prius C. Bu mashinamiz 2014 yil 44 000 yurgan mashina. Juda kam yurgan, holati ideal desangiz ham bo'ladi. Bahodir aka, bu gibrid, ha? Gibrid. Motori bu hajmi kichikroq, yana ekonomichniroq mashina. Abyomi 1.5. Hurmatli obunachilar, sizlarga bir qator ko'rsatib olay. Ko'rib turibsizlar, holati juda ham yaxshi. Mana ko'rib turibsizlar, saloni ham top toza. Bahodir aka, endi buni bir tushuntirib olsangiz yaxshi bo'lardi. Bu mashinamiz juda ixcham, ekonomichni, parkovkasi, trafik mana bu downtownga kirishda juda qulay mashina. O'zbekistonda mana bu Matiz mashinalariga o'xshagan. Ye, niyajidimi aka? Hamma yo'g'i oddigina, qulaygina ekanda o'zi. Ha, mana ko'rib turganingizdek konditsionerlarimiz muzdek ishlab yotibdi. Korobka avtomat, mana eko rejimi bor. Eko rejim yana ekonomichni qildiradi. Kimda bir power degan narsasi bor, keyin EV modi bor. EV mod agar benzin ham batareya ham tugan paytda o'zini mana bu oxirgi kuchi bilan qarib 30 mil yurishga iloji bor. Tugagandan keyin yana yuradi ham o'zi. Da. Agar benziningiz tugab qolsa, agar mana bu EV-ni yoqsangiz, EV modini. Qayerda u? Bosish kerak buni. Mana buni bosib tursangiz, hozir mana batareya kam ko'rsatgani uchun EV mod ishlatish iloji yo'q. Lekin batareyangiz to'lgan paytda benziningiz bo'lmasa, EV mod yondirsangiz, yana 30 milgacha mashina yuradi. Yana ham qulaylik joylari bor ekanda buni, benziningiz yo'q bo'lsa ham yura olasiz ekanda bitta zapravkagacha endi. Mana ko'rib turibsizlar, motorni ko'rinishi shu, yaxshi. Bahodir aka, bu oddiy Priusdan qanday farq qiladi? Ha, buni farqiyati shundaki, buni motori abyomi 1.5. Standart Priuslar 1.8. Keyin uzunligi bu menimcha yo 1 metr yo 80 santimetr kichikroq bo'lishi ham mumkin. Bu kaltaroq. Bagaji bor lekin buni ham. Bagaji bor. Bagaj bor, uncha katta emas. Ko'ringlar, chin bagajni bir qator. Mana kichkinagina, lekin bagaji bor, mana ko'rib turibsizlar. Kerakli paytda tushursa bo'lar ekan mana. Tushurasiz. Bemalol. Buni probegi qancha? Probegi 44 000 km. Mayl. Yilichi? Yili 2014. Eng qiziqtirgan joyida endi. Buni narxi 11 000 dollar. Lekin kami bor. Savdolashib beramiz. Hurmatli kuzatuvchilar, mana ko'rib turibsizlar, agar yoqsa kelaverasizlar. Biz keyingi avtomobilga o'tamiz.
Mana bu 4-chi bilan 5-chi avtomobillarimiz. Probeglari ham qarab o'xshash. Bunisi 119 ming yurgan, bunisi 123 ming yurgan. Bunisining yili 2010, bunisining yili 2011. Mana ko'rib turibsizlar, endi Amerika Qo'shma Shtatlarida dostavkada ishlaydiganlar juda yaxshi biladi. Eng mashhur Prius avtomobili shu bo'ladi. Ya'ni Toyota kompaniyasiga tegishli. Mana ko'rib turibsizlar, salonlar toza. Bahodir aka, endi bu eng nima deydilar, простой, oddiyginaga o'xshaydi nimasi? Qulay. To'g'ri, bu standart Priuslardan biri hisoblanadi. Motor obyomi 1.8, ixcham, ekonomichni, mustahkam, juda yaxshi mashina. Bular probeglari 400 ming, 500 minggacha agar yaxshi qarasa yuradigan imkoniyatlari bor. Amerika Qo'shma Shtatlarida eng mashhur avtomobillardan-da dastavchilar uchun. Albatta, dastavkaga bu juda qulay mashina. Ekonomichligi uchun ham mashina har kunlik mashinada, pavsidniy deydi-ku, любой narsaga ekonomichni ham juda yaxshi yuradi. Xadavoylari ham juda mustahkam. Mashinalarimiz hammasi texnicheski, mana bu xadavoylari hammasini qilingan. Yana bir bonuslardan biri bize 1 yillik Texas motorlarini o'tib berish imkoniyatimiz bor. Agar Philadelphia'da bo'lsa. Tayyaqi berasizlar ekanda? Albatta. Olib sразу оформить qilib, ertadan dastavka chiqib ketish iloji bor. Mana ko'rib turibsizlar, avtomobilning holati juda yaxshi. Sizlarga men endi ikkinchisini ko'rsataman. Mana ko'ryapsizlar, buni ham holati juda yaxshi. Oddiygina, top-toza. Mana sizlarga nimani ham ko'rsatib o'raylik, bir qator. Mana bagajlari. Bu nariga C dan ko'ra sal kattaroq bagajlari mana ko'ryapsizlar. Farq qiladi ancha. Bunisi mana. Bahodir aka, endi buni eng qiziq joyida, yili nechchi buni? 2010 metallic svet, 2011 mana ko'k ranglari. Narxi 7500 dollar. Ikkosiniki ham. Ikkalasi. Bir xil. Bir xil. Yana kami bor. Ha, ko'rib turibsizlar, agar qiziq bo'lsa kelaverasizlar. Biz keyingi avtomobillarga o'tamiz. Mana 6-chi avtomobilimiz Toyota Corolla. Bu mashinamiz 2005 yil 146 ming yurgan. Benzin. Ha, ko'rib turibsizlar. Hozir sizlarga to'liq ma'lumot olib beramiz. Yili qancha yurgani, salonini holati. Mana ko'rib turibsizlar, salon ham top-toza. Hozirga endi tushuntirib olsangiz yaxshi bo'ladi. Bu mashinamiz 2005 yil Toyota Corolla. Bu простой, lekin mana konditsionerlari bor. Elektropaket emas, ruchnoy mana oynalari hammasi. Bu yog'i nima deydi, o'zimizni oddiydan ekanda. Ha, eng oddiy mashinalardan. Men endi birinchi marta ko'rib turibman. Amerikada ruchnoyligini mana o'zimizda ko'pdi-yu, endi Amerikada birinchi marta ko'ryapman men. Salonlar ham oddiy ekan, mana ko'ryapsizlar, lekin dastavka uchun juda yaxshi, qulay bu ham. Albatta, mana kalit. Motorni ham bir qator ko'rsatib olsak bo'ladimi? Albatta. Mana ko'rib turibsizlar, motori ham holati juda yaxshi. Bahodir aka, buni motori nechchi? Motor obyomi 1.8. 1.8 16 klapanlik VVT motorlar. Bu juda mustahkam Toyota'nın yaxshi motorlaridan hisoblanadi. Buni yili nechchi mashinani? Yili 2005. 2005 ga holati juda yaxshi ha motorni. Motor ideal, biron gram yo'q yemaydi. Benzin. Probegi qanaqa dedingiz? 146 ming yurgan. 146 ming yurgan. 2005 ga oz ekan-a? Albatta. Yaxshi qaragan. Endi eng qizig'ida bizga. Buni narxi 3700 dollar. 3700 dollar. Endi kelsa kelishtirib berish imkoni bor. Albatta. Bir narsa tushirib beramiz. Mana Texas motorlari sentyabr oyigacha bor. Yana 3 oy bor ekan-da. Yana 3 oy yursa bo'ladi. Lekin boshqa mashinalarimiz kim agar xaridor bo'lsa, yangi yana 1 yillik Texas motor o'tib beramiz. Tayyor qilib. Tayyorlab beramiz, oformit qilib ishga chiqib oladi. Ha, ko'rib turibsizlar, agar yoqsa kelaverasizlar. Biz keyingi avtomobilga o'tamiz. Mana oxirgi 7-chi avtomobilimiz. Bu ham Toyota Prius 2008 yil. Ana ko'p talabgor arzon mashina bo'lgani uchun mana bu ekstra tayyor arzon mashinalardan. Buni plusi, buni texpasport deyiladi. Title, ya'ni Amerika title, clean title, toza mashinadan hisoblanadi. Bu bironma aksident, biron avariyada uchramagan mashina. 258 ming yurgan, lekin motor, xadavoylari juda yaxshi holatda. Sizlarga bir qator ko'rsatib olay, mana ko'rib turibsizlar avtomobilni. Shu tayyor agar oladigan bo'lsanglar, kelaverasizlar, shunday holatcha sotadi ekan. Sizlarga bir qator salonni ko'rsataman, lekin salonlar tozalanmagan. Mana ko'rib turibsizlar,
narigi avtomobillarga qaraganda salon unaqa darajada toza emas. Bu ham bir xilmi Bahodir aka narigilarga o'xshagan? Ha. Bu ham o'sha Toyota Prius birinchi modellar, ikkinchi modellardan chiqadi. Bu to 2009-yilgacha shu model chiqdi. Ko'rib turganingizdek, mana disklari bor, mashina ishlash holati yaxshi. Mana konditsioner yuradi albatta, yuradi. Motor, korobka yaxshi. Ya'ni dastavkada ishlasa bo'ladi. Dastavkada ishlab bemalol. Bu ko'rib turganingizdek, mana 30 milda 1 galon benzin yiyib. Juda ham tejamkordan bular. Mana ko'rib turibsizlar, motorlari ham top-toza ekan buni ham. Hozir zaryad olyapti ekan, zaryaddan keyin o'zi o'chadi ekan motor. Gibridga o'tadi-da? Ha. Hozir bu sistema batareya, gibrid batareya quvvati tushib qolgan paytida benzin ishga kirib, benzin yana zaryadni to'ldiradi. Zaryad to'lgandan keyin yana to'xtab, o'zi batareyada ishlaydi mashina. Buni yilini necha dedingiz? 8 a? 2008-yil. Probegi 258 000 mil. Bu mashina shu turgan holatida 3000 dollar. Shu turish holatida biror narsa remont qilinmaydi. Mana ko'ryapsizlar, agar qiziq bo'lsa kelaverasizlar. Shunday turishi bilan beradigan, o'zlaringiz to'g'rilab olasizlar. Endi kamchilik joylarini 3000 dollarga berar ekan. Hozirgi vaqtga yaxshi baho deb bilaman men. Bugungi videomiz ham endi o'z nihoyasiga yetib qoldi. Bahodir aka, tugatsak ham bo'laveradi videoni. Bo'ladi, tugatsak ham. Bugun Amerikada kanaliga obuna bo'lish, klasslarni bosish, izohlarni qo'yish esdan chiqmasin. Ishlaringizga omad. Bundan ham katta kontentlar bo'lsin. Katta rahmat sizga. Hurmatli kuzatuvchilar, agar videomiz yoqqan bo'lsa, bitta klass bosib, izohlarda o'z fikrlaringizni yozib, bizni qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddamiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'lasizlar.